Aslida mehr yo'q-da. Faqat tan olinish istagi bor. Mehr yo'q. Boshqalarga ham, o'zingizga ham. Yetarki tan olsin hammasi. Yetarki sevsin. Yetarki maqtasin. Uyatni tagi og'riq. Nimadandir uyaladimi inson, og'rig'i chiqishdan uyaladi. Og'riqni bekitish uchun yaxshi ego kerak. Qat'iyat kerak, jasurlik kerak, mardlik kerak. Og'riqni bekitish uchun. Uncha buncha bekitib bo'lmaydi og'riq. U osongina kirmagan. Yaxshi kuch kerak uni bekitish uchun-da. O'sha sizda bor. O'sha matonat, iroda, kuch, jasorat, qalqon kiyib olgansizda bularni ochmaslik uchun. Bu hamma ssenariylar qayerdan keldi? Qayerdan kelgan? Bu qiyshiq sevgiga zorligim, sevgisizligim, mehrsizligim o'zimga qayerdan boshlangan? O'zimga bo'lgan qadrsizlik, eng oxirgi odamdek o'zimga nazarim, o'zimga shafqatim, mehrim, rahmim yo'qligi, holatimga qaramasdan, qanchalik qiynalayotganimga qaramasdan ko'rsatilsin. Bu qiyshiq sevgiga zorligim, sevgisizligim, mehrsizligim o'zimga qayerdan boshlangan? O'zimga bo'lgan qadrsizlik, eng oxirgi odamdek o'zimga nazarim, o'zimga shafqatim, mehrim, rahmim yo'qligi, holatimga qaramasdan, qanchalik qiynalayotganimga qaramasdan ko'rsatilsin. Har bir ildizi menga bo'laveradi, qiyshiq sevgi bo'lsa ham, yolg'on sevgi bo'lsa ham, yolg'on mehr bo'lsa ham, maskamni orqasidan olayotgan mehr bo'lsa ham bo'laveradi. Yetarki mehr berishsin, meni yaxshi deyishsin, maqtashsin meni yetarki. Yetarki mendan voz kechishmasin. Har bir og'riq eritilsin. Bunga sabab bo'lgan. Va детально yozib chiqasiz. Qanchalik og'riqli bo'lishiga qaramasdan buni ko'rishga tayyorman. Men bilaman, bu joylarni men qattiq qalqon bilan yopganman. Meni bu eng eslashni istamaydigan qismlarim, og'riqlarim. Lekin men bugun bilan yakunlashga tayyorman. Har bir og'rig'im eritilsin. Men bilgan, bilmaganim, anglagan, anglamaganim, eslagan, eslamaganim, ko'rishga tayyor bo'lganim va bo'lmaganimgacha har biri eritilsin. Ongimning har bir darajasida, boshidan oxirigacha, har bir ong darajamda, har bir hujayramda, har bir bergan so'zlarim bularni eslamaslikka, har bir qasamlarim, har bir va'dalarim eritilsin, ishga tushirilsin. Asl anglashlar, haqiqatni ko'ra olish, aslini ko'ra olish, har bir vaziyatni, har bir og'riqni negizini ko'ra olish, haqiqatga tik boqa olish va unda sevgini ko'ra olish. Har onda, har bir o'lchamda, ongimni har bir darajasida ishga tushirilsin. Men tayyorman o'zimga tik boqishga, o'zim bilan yuzlashishga, o'zimga nisbatan asl sevgiga kelishga tayyorman. Ishga tushirilsin.